Telfer установка qilib berdik. 1 tonnali 380 volt. Mana bu яма da мусор larni olib chiqib tashlashga. Pultimiz. Xo'p, 1 tonna 12 metrli telfer. Ko'taradi, tushiradi. Endi chapga. Pulti ham 12 metr, o'zligi kesib tashlashni xohlashmadi. Keyinchalik kesib olsa bo'ladi. Chunki pastimiz ancha chuqur. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.